Qalbi go'zallarim, bugun sizlar bilan juda ham mayin va yeyishli bo'ladigan apelsinli pirog tayyorlashni o'rganamiz. Tayyorlanishi ham juda ham oson va tez tayyor bo'ladi. Birinchi bo'lib xamirni tayyorlab olamiz. Elangan unimizga sariyog' yoki margarin solib, yaxshilab крошка qilib olamiz. So'ng vanilin bilan разрыхлитель solib, yana aralashtirib olamiz. Alohida idishda tuxumimizga shakar solib, yaxshilab atalab olamiz, bir xil massa qilib. So'ng tuxumli massamizni solib, yumshoq, qo'lga yopishmaydigan xamir qo'rib olamiz. Endi xamirimizni biroz tinib turguncha orasidagi apelsinli начинка sini tayyorlab olamiz. Apelsinlarimizni po'stidan tozalab olib, blenderda yaxshilab maydalab olamiz va gazga qo'yadigan idishga solib, qolgan masalliqlarimizni ham ketma-ketlikda solib, yaxshilab venchikda aralashtirib turamiz gazga qo'yib. Начинка miz tayyor bo'lgandan so'ng xamirimizni ikkiga bo'lib olamiz va kattaroq qismini qolipimizga yoyib olamiz. Apelsinli начинка mizni soviganimizdan so'ng qolgan xamirimizni ustiga крошка qilib chiqarib olamiz va qizgan duxovkada pishirib olamiz. Retsept yoqqan bo'lsa, albatta duo qilib qo'ysanglar, juda ham xursand bo'laman.